25 may kuni 2-xalqaro Plus Forum o'z ishini boshladi. Asosiy mavzu banklar va retail, raqamli transformatsiya va o'zaro hamkorlik. Forum allaqachon bozor ishtirokchilari va malakali mutaxassislar, jumladan fintech, banking va chakana savdoning hindlinerlar, ya'ni soha ekspertlari uchun ishbilarmonlik muloqotining samarali platformasi bo'lib ulgurgan. Mazkur tadbir O'zbekistonda innovatsiyalar va istiqbolli xalqaro loyihalarni rivojlantirish uchun turtki bo'lib xizmat qiladi. Forumda moliya olamining taniqli arboblari ham so'zga chiqdilar. Ular qatorida elektron pul va pul o'tkazmalari bozori ishtirokchilari uyushmasi raisi, Sankt-Peterburg universiteti bosh ilmiy xodimi Viktor Dostov asosiy ma'ruza bilan chiqish qildi. Сейчас центральные банки планируют не только выпускать деньги, но и эмитировать. Katta o'zgarish shundan iboratki, endi markaziy banklar nafaqat pul chiqarishni, balki o'z hisoblarini yuritishni ham rejalashtirmoqda. Ya'ni yasama pullarni hisobga olish bank hisob varaqlarida emas, balki markaziy banklardagi hisob varaqlar va markaziy bank tomonidan yuritiladigan taqsimot reyestrida amalga oshiriladi. Bu jarayon davom etsa, biz tubdan yangi bank tizimiga o'tamiz degan umiddamiz. Birinchidan, bu yagona infratuzilma bo'ladi, chunki barcha hisoblar bir joyda. Bu markaziy bank pul chiqaradigan va tijorat banklariga beradigan infratuzilma o'rniga bir pog'onali infratuzilmaga o'tish, pul kredit siyosatini bevosita boshqarish deganidir. Markaziy bank boshqa banklarga pul sotmaydi, balki ularni bevosita boshqaradi. Bu yil Bank va Retail Plus Forumda ko'plab tadbirlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Ularda 21 ta ishtirokchi davlat, 30 dan ortiq ommaviy axborot vositalari, 120 dan ziyod spikerlar, 1200 dan ortiq ishtirokchi qatnashishi kutilmoqda. Tadbir 26 mayga qadar davom etadi. Forumning yakuniy kunida tadbirning maxsus mehmoni biznes bo'yicha xalqaro ekspert Michael Rackman raqamli asrda yetakchilikning muammolari va imperativlari mavzusida biznes nonushta formatida mahorat darsini olib boradi.